Hát nem áll, de tudok tőle. Csönd az egyen. Már szerintem szín. Szalám elegyem, hajr. Assalomu alaykum do'stlar, Palon Play kanaliga xush kelibsiz. Sizlarni ko'rib turganimdan xursandman. Bugungi videoyimiz The Classrooms o'yiniga bag'ishlanadi. Ya'ni maktab sinf xonasi. Bu ham Backrooms olamidan. Xo'p, o'yin haqida qisqacha ma'lumot. O'yin 2022-yilda chiqqan ekan, hali ham ranniy dostda turibdi, ya'ni ishlanyapti, lekin yaqinda obnoveniyasi bo'libdi, ya'ni yangi monstrlar va yangi zallarni qo'shibdi. O'shaning uchun men bu oyunu oynayıp görmeyemem, YouTube'da Sushane'i korup koldum ve oynayayım geldi. Hop, Steam'de oyun 629 dolar turadı. Torrent'te bor, fakat eski versiyası bor eken, o şey için ben bunu satın alışı karar kıldım. Bu mesela oyun başlanması da aldın. Bitti like, komentariye ve podpiske basıp koy. Yangi videoları otkazı varmasın ki üçün, kalakol çıkınıyan basıp koysan, ben şuna kadar videolar her gün çıkıp attı. Bu mesela gittik. Hop, ko'rib turganlaringdek, bitta bizda mikrofon bor, mana qo'zlayapti. Nimaga kerak bu, bilmayman, demak, shunaqa joy bo'lsa kerak, bu yerda ham baqirib yubormaydigan, ovoz chiqarmasdan yuradigan joy bo'lsa kerak. Bo'ldi, boshlasak bo'ladi. Pika tape. Так, tutorial experience, story, intro and learning the basics. Так, bizga oyun o'rgatishmoqchi. Insert tape, конечно. Anomalous ritual and containment. Classified. The following is classified footage designated IRC 2105. Yana bir balo. Subject: Grace Chen, age 12, missing person, last seen June 27, 96 yil. Bu yo'qolganlar bular. Robert Chen, 18 yoshda. Oxirgi marta hech kim ko'rmagan. Так, mana Robert Chen'ni o'sha video kamerasidan olingan kasetani hozir biz ko'ramiz, demak. Okay, it's recording. Так, zapis ketyapti. Mana gapirsam mikrofon qo'zalyapti, faqat juda ham sekin. Mayli, bizga unaqa. Так, right mouse zoom. Aha. Left mouse button pick up flashlight. Mana. O, batareyalar nima hisoblarkan? Tag reload batareya. Hop. Qanaqa yoqadi? F mi? Tak, yaxshi. Left mouse button 1 key. Mashinani o'chirdik. Hop. Was the walking. Bu hamma o'yinda bor-ku bunaqa narsalar. Bilmayman, nimagadir Adzelni o'rgatishmoqchi. Tak, bosyapman do'stim. Mana bosdim. Yana nima qilish kerak? Walk to back of one. Mashinani orqasiga bor deyapti bu. Так. Aha, rucksack. Left mouse button unlock one. Aha. I'll find you, Mimi. Так. Open inventory and read codex. Tap. Hop. Codex. Mastery depends on missing children. Yo'qolgan bolalar. School closed early for summer. O, maktab yopilgan ekan bola yo'qolganidan so'ng. Students gone missing during school hours. Hop, tushunarli. Shuni o'qidim shekilli. Endi control crouch under broken fence. Aha, bo'l ichkariga kiramiz. Soyamiz ham bor ekan. Need to break the glass. Hope nobody hears this. Left hold mouse button to pick up and hold brick. Opa. Throw brick at door glass. Right mouse. Aha.
Olha. Так. Aha. Fonarkimiz yonuq paytida shunaqami? Onasan emsin. Power's off. Got to find the breaker room. Так, breaker room qayer endi bu? Qaysidir xonani topishni buyurdi bizga, mayli. Так, bu точно tutorialmi? Menimcha o'yin ush boshlandi. Teskarisiga ekan u. Точно pastga tushish kerakmi? There it is. Aha, sure, okay. Yeah, watch Ellie. Счетчик. Лампа. Мусор чели. Ящикче. Опа, батарея, альбана. И не мега умеет. А, инвертори фул? Не ме? Ага, релот коварамс. Яна! Qanaqasiga full? Mana yo'q shuncha joy bor. Yaxshi. Qarachi bu. Opa. Generating level? What? Generating deyapti bu. Sallan o'zi yasarkan. Mayli, batareya olsam bo'ladimi? Ha, bo'lar ekan. Так, фонарикimiz juda ham tez o'lib qolyapti. O'chirib yuraman. Va nimagadir FPS onasini yetsin tushib ketyapti. 60 FPS beryapti zo'rg'a. Wait. Where am I? Men qayerdaman? Maktabdasan, jo'ra? O'qimaganmisan? Va eshiklarni ochib backlashga ham o'zingizga qo'yib berar ekan. Ya'ni bosib turib tortish kerak. Nimaga oldik buni hozir? Ha, nima aytadigan u? Danger level 0. What? Так, men ozgina nastroykasini pastroq qo'ymasam bo'lmas ekan. Cho'ta qotyapti bu. Так. Qani ko'raylik endi. Нормально. 50 FPS onasimsin. Oddiy o'yin. Optimizatsiya yaxshi emasmi deyman-da. Nima edi? Assalomu alaykum. Ustoz, mumkinmi? Uzr, kechga qoldim. Shu yerda o'tiraymi? Qani? Hoppa. Ustiga chek, o'tirishyam bilmaysan. Boshlang, ustoz. Oh, bu nima? Voy, mana ham basharasan, qara. Voy. Voy. Normalni rasm yo'qmi bu yerda? G'alati ovoz. Ishlayapti. Vaqrisala yomonu. Chiqmayot. Uniyoq bo'lmas ekan. Tishni yo'di. Hoppa, na. Yana turursin. To'xta, nimaga bordik u yerda? Hatto nimadir turibdi. Assalomu alaykum. Hamma qayerda? Bitta soat boshqacha.
Nima? Nimaga soat teskari yuryapti? Unisini yemsin. Svetni o'chirib yuringlar, qanaqa bo'lish kerak. Hoppa, na. Nima bor? Kompyuter. I kalkulyator. Olar ekan, hamma narsani ko'tarsa bo'lar ekan bu endi. Ha, buni yoqib o'chiryapti faqat, xo'p. Kompyuter ishlasa bo'ladimi? Eski Pentium 1 ku. O'sha o'chib yonayotgan tarafga borgim kelmayapti. Run, hide, escape. Tushunam. Yoraveramiz hozir. Tak. Flashotlarda batareya yotgan bo'lishi kerak, o'tkazib yormasi kerak, sami bilmaymi? Hoppa, kaseta. Video ko'ramiz. Welcome to the ARC training program. Our goal is to equip you with the knowledge and skills necessary to safely navigate the anomalous dimension known as the Lambda superstructure. As you may know, ARC is dedicated to exploring and mapping out the Lambda superstructure. This dimension can be a challenging environment, and it's important to be aware of the signs that indicate the presence of entities. If you encounter flickering lights, be aware that this may indicate the presence of an entity. In these situations, it's important to remain calm and take precautions to ensure safety. If you find yourself in a dark environment, be aware that this may also indicate the presence of an entity. It's important to always have a source of light with you and to remain focused and alert. Qorong'ida yurmagin deyapti. If you encounter a friendly looking animal, it's important to be cautious. Dalshi nima? Dalshi. Voy. Oxirigacha o'rgatmaysanmi? Nima bo'ldi bunga? Ne, nemagir. We wish you the best of luck in your journey. Stay safe and always be prepared. Ne, nemagir. Kerakli joylarni olib tashlashibdi. Nimalarnidir kerakli gaplarni gapirdi-de, o'rgatdi. Biz bilmay qoldik. Mayli. Tushunmas ekan. Nimasi nemsin? FPS nimaga tushadi? Tak, ultra. Davay medium. Ona sen emsin, RTX 4080 ni mediumga qo'yapti bu o'yin. Ozgina ko'tarildi. Oh, FPS berdi. Ona sen emsin. Bo'ldimi, sen chiqmaysanmi? Bir marta qo'rqizganing yetadi-yu, to'g'rimi? This needs a key. This needs a key. Aha, tushunarli. To'g'ri ingliz maykuman, kalit kerak deyapti. Assalomu alaykum. Eshiklar ham g'alati ochilar ekan. Shuncha kompyuter. Ey, fonarikni o'chirmaysanmi? Ne, nemagir. Batareya yo'qmi? Manimcha bu o'yinda batareya, suv de, havo de zarur. Nima edi? Hoppa. Ne, fonarik bo'larmi? Batareya. Nimadir tuk-tuk qilyapti. Voy. Ha, xonalar juda ham ko'p bitta. O'shaning uchun ham qotyapti bu o'yin. Tak. Yashirinsa bo'ladi manimcha bu yoqqa. Qani?
Mana sig'yapti. Hoppa. Mana. Tushunarli. Hammasini rushno qilish kerak lekin. Hop, buni tushunib oldik. Bu nima? Bo'lmayapti. O, bula ochilarkan. Hech nima yo'q. Mayli. Opa, ark. Nimadir oldik. Found codex entity mi nima? Hop, item number 216, clearance level 3, Malikos entity. Так, bu osha monster qanaqadir. Ko'r nimaligi bilib tushun bo'lmayapti. Description ark 216. In is an aggressive and malevolent entity premeditated. Qarachib tarjima qilib qo'yib yuboramiz. Menimcha bu qarachi dushman, yaxshi nima emas, yaxshi narsa emas. Ko'rsang salom berib o'tirmagin, orqangga qaramasdan qoch deyapti-di. Do'stmas senga deyapti. Xo'p. Hoppa, bilardim, men bilganman, men sezganman shu yerda batareya yotishini. Bunday ekan. Ochsa bo'ladi menimcha, agar kalit topsa onasini emsin. Nima edi? Так, bu yog'i kalitini topishimiz kerak. Nimadir. Ana nimadir yaltirayapti. Kalit. Yaxshi. Bu kalitni bu eshikni ochishimiz uchun, ya'ni kalitni olish. Nasini emsin, kelgan joyimi. Karachi kalitni olish uchun kalitni topish kerak. Tushunarlimi zadaniya? Tushunarli. Bo'ldi, ketdik bo'lmasa. Так. Opa lan. Yaxshi tirikmas aka. Opa, mana keldi. This should open the janitor's closet. O'rtoq qatga ketdi. Ket, qizcha ket. Tushunmadim. Tushundim. Unga qarab tursang qo'zg'almaydi, qaramasang keladi, qara. Ana. Topdim. Seni topdim. Qarab yuramiz endi bunga. Xo'p, mana shu yerda nimadir bor deb tuyuldi. Mayli, hech nima yo'q ekan. Tak. Yo'qotib qo'ydi bizni. Yo'q, yo'qotmadi, onasini emsin. Sen kelaverasanmi? Eshikni yopib qo'ysamchi. Yopil. Qoldimi? Yaxshi, ocha olmasa ekan. Chiqish. Chiqish yo'q. Albatta. Hammasi meni nazoratim ostida. Uni nima bir? Qaytamizmi? Oyxcha. O'tkazib yuborasanmi? Kaliti bormi? Qarachi bunga. Biz kalitni olganmiz u, to'xta. Xayr. Ochma eshikni. Так. Aha, ochdik. Ana kalit, ana batareya. Ajoyib. Why do you
Tushunmadim. Kim gapirdi, nima gapirdi, qayerdan gapirdi, nima gapirdi, qachon gapirdi va kimga gapirdi? Nima oldik? Yana bitta kalit oldik. Elevator key, ha, tushunarli, top. Lift kaliti ekan. Lift tuzini topmadik-ku. Kelur, kelur. Ha, sekin yurarkan. Assalomu alaykum, xayr. Kirarken yo'qol. Mana. I wonder what that key fits this. Oy, bülü. Ben kütme geldim lijim bunu. Ben bunu kara. Dikke durptu. O nasıl neymsin? İş iki muru vardı. Ben bunu kara. Dum kılıp o iki muru vardı. Ben düşünmadım. Ben üzümce çevaleyim.